Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, tinchmisizlar, omonmisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi? Birodarlar, bugun inshaalloh Xazaraspimizda yana bir chiroyli yangilik. Zo'r bir taomxona ochildi. Xudo xolasa, bilasizlar, biza sal taomni sevadiganroq insonlardanmiz. Xudo xolasa, sizlarga tavsiya qilish uchun, o'zimiz proba qilib ko'rish uchun kelganmiz. Inshaalloh, Xudo xolasa, probasini ko'rib, sizlarga данный sini aytamiz, ichkarini ko'ramiz. Qani, yuring asa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, yaxshimisizlar, sog'liq yaxshimi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, sog'liq yaxshimi? Mashalloh, restoran. Assalomu alaykum. Ha, gir, ha. Bismillah, sen gir. Bismillah. Voy, mashalloh. Va alaykum assalom. Aka, oldingizmi? Aka. Sog'liq Omon yaxshimi? sog'lik, keling, keling. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Omonlikmi, sog'liq yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog'liq yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. O'ng bo'lsin. Ishlari, assalomu alaykum. Tinchmisizlar? Ha, assalomu alaykum. Yo'q, o'rnashing, o'rnashing. Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi, o'rnashdiklar. Yaxshimisizlar? Qani? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog'liqlar yaxshimi? Birodarlar, природа ga qaranglar, bu chiroyli chiqqandan qaranglar, mashalloh. Endi bizani Xazaraspimizdan nima deydi? Uyalmay, любой joydan kelgan mehmonlarni olib kirib, bir mehmon qilish imkoniyatimiz bor. Bundan bir уютный места ni o'zi nima deydi? Представлять qilmadim, bunchalik уютный bo'ladi deb. Lekin chiroyli chiqibdi. Endi taomlarına baho beramiz inshaalloh. Bizani kuzatishda davom eting. Sog' bo'lasizlar. Дальше davom etaverasizlar ko'rish. Ha, bismillahirrohmanirrohim. Dudlangan go'sht bang. O'rtoqlar, bu go'sht smoking deb aytiladi ekan. Bu dudlangan, o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak, dudlangan tovuq, mol go'shtlaridan har xili bor ekan. Alloh rozi bo'lsin, zo'r mehnat qilganlar. Bu o'zi 8 soatda tayyor bo'ladi ekan bu narsa. Shuning uchun maslahat beramiz proba qilishib. Salomat bo'lasizlar. Hozir qornimizni to'ydirib yana ham aytamiz. Kesin kan ustaga. Qani, bismillah. Voy, mashalloh. Vah, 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 vah. O'rtoqlar, mana endi kamerada sizlarga насколько nima deydi, yetkazib berib bilamiz, lekin ishtahalaringizni ochib turganimiz uchun uzr albatta, lekin bay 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 bay. Salomat bo'lasiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Allohim barakasini bersin. Salomat bo'ling. Xudo xohlasa biz seni achish etamiz, shunga deb kelishuvligimizni to'g'rilab olamiz. Ha, 15-nday. Xudo xohlasa. Xudo xolasa. Esa места ni ko'rsatib tushuntirib o'tamiz xudo xolasa.